Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. YouTube'dagi Sayroqi mo'jizalar, ya'ni Pevchi Chudesa kanalining foydalanuvchilari. Biz galdagi uchrashuvdan ma'murmiz. Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые пользователи нашего YouTube канала Pevchi Chudesa. Мы, как всегда, искренне рады очередной встрече с вами. Muhtaram do'stlar, biz bir necha kun davomida fikrladik, ya'ni shu loyiha ijodkorlari va bir to'xtamga keldikki, joylab borayotgan video tasvirlarimiz ostida sizlardan juda ko'p izohlar qoladi. Ya'ni yaxshi munosabatlar bo'ladi, iliq fikrlar bildiriladi. Shu bilan bir qatorda sizdek qushsevar insonlar tomonidan o'zingizni qiziqtirgan savollar ham izohlar ostida qoladi. Va biz bir turkum loyihalarni amalga oshirishni niyat qildik. Sizdan keluvchi savollarga bilimimiz doirasida javob berishga harakat qilamiz. Ya'ni o'zimizni sevimli mavzuyimiz doirasida. Дорогие друзья, мы решили создать новую такую маленькую рубрику на нашем канале. Вот мы уже с вами встречаемся на данном ресурсе больше 2 лет. И очень множество видеороликов мы выкладывали на наш канал. И под этими роликами от вас получаем очень много комментариев. За это огромная благодарность вам. И среди этих комментариев есть вопросы. Вопросы любителей птиц. То есть про какой-то вид птиц, про содержание, про кормление. То есть такие вопросы временами встречаются. И мы решили периодически отвечать на ваши эти вопросы. И вы можете в дальнейшем задавать вопросы как комментарии, то есть под определенным видео можете задать вопрос, если что-то вас интересует. Если мы в силе ответить, то мы искренне поможем в этом плане и постараемся ответить на ваши вопросы. Demak, uy sharoitidagi parvarishlanadigan yovvoyi qushlar haqida asosan savollar bizga kelib tushadi. Xususan, meni hozir xotiramda qolgani uy sharoitida shunday savollarni berishadi ayrim foydalanuvchilarimiz. Masalan, siz shaxsan qush ishqibozi sifatida qaysi qushni uy sharoitida parvarishlashga chorlagan bo'lardingiz deyishadi. Ya'ni yovvoyi qushlardan. Endi tushunarli. Amadinkalar, to'tiqushlar, kanareykalar bu xonakilashgan qushlar. Buni biz anchadan beri bilamiz, lekin o'shalarni ham parvarishiga juda katta e'tibor talab etiladi. Men hozir nazarda tutayotganim kanareyka, amadinka, to'tiqush va shu kabi bir necha asrdan beri xonakilashtirilgan qushlar emas, balki yovvoyi tabiatda uchrab turib, shu kunlarda uy sharoitiga kelib qolayotgan qushlar haqida gapirmoqchi edim. Birinchi bo'lib, kitobiy manbalarda ham yosh qush ishqibozlari yoki endigina bu olamga kirib kelayotgan insonlarga tavsiya qilinadigan bu donxo'r qushlar. Biz bilamizki, qushlarni shartli ravishda donxo'r va hasharotxo'rlarga ajratishadi. Masalan, donxo'r qushlarni tashqi ko'rinishidan qanday ajratishimiz mumkin? Donxo'r qushlarni tumshuq shakli hasharotxo'r qushlarni tumshuq shakliga qaraganda yo'g'onroq bo'ladi. Sababi donxo'r qushlar har xil urug'lar bilan oziqlanadi. Va tumshuq baquvvat tuzilgan bo'lishi kerak. Ya'ni tumshuq atrofidagi o'sha chakak mushaklari va uni atrofidagi mushaklar qattiq urug'larni ham maydalab, uni ichidagi mag'izni olishga yetarli darajada quvvatga ega bo'lishi kerak. Shu bois Parvardigor donxo'r qushlarni baquvvatroq chakak bilan yaratgan. Ya'ni tumshuq atrofi, tumshuqni o'zi juda baquvvat. Hasharotxo'r qushlarda esa biz sal boshqacharoq manzarani ko'ramiz. Ularning tumshug'i ingichka va uzun. Hozir siz buni tasavvur qilishingiz uchun ekranda biz donxo'r qushlarni ham ko'rinishini tasvirlaymiz. Ya'ni hozir mana siz ekranda ko'rib turganingiz bu donxo'r qushlardan biri. Masalan, mana deylik kanaplyankalar, repalov deb nomlanadi yoki ko'k chumchuq, mana zelenushka deb ataymiz. Sava mana eng mashhur qushlardan. E'tibor bering, bu qushlarning tumshug'i nisbatan yo'g'on. Endi mana e'tiboringizni hasharotxo'r qushlarning tumshuq shakliga qaratamiz. Ularning tumshuq shakli ingichka va uzunroq. Boisi ularga urug'larni maydalashdek katta quvvat kerak emas, lekin qurtlar, hasharotlarni chuqurroq kavaklardan tortib olish mahorati ularga zarurat. Shu bois ularning tumshug'i ingichka va uzun. Ya'ni ingichka, uzun chuqurliklarga, kavaklarga tumshuq bemalol kira oladi. Mana misol uchun sahar qushini olsak, mana ingichka uzun tumshuq yoki chittaklarning tumshug'ini olsak,
Keyin mana biz bilamiz, hasharotxo'r qushlardan qizilishton deb nomlangan qush bor. Toshkent shahrida ham ba'zida uchrab turadi. Uni bir qancha turlari mavjud. Yirigidan tortib kichkinasigacha bo'ladi. Bu qushlar qurigan baland daraxtlarni kavagidagi hasharotlarni oladi va o'ziga xos nog'oraviy ovozlarni ijro etadi. Bu qushni qizilishtonni tumshug'i boshqa hasharotxo'r qushlarnikiga qaraganda juda ham mustahkam joylashgan. Boisi bu qattiq daraxt po'stloqlarini ham yorib ichidagi qurtni olishga ixtisoslashgan. Mana biz bilamiz, uyimizda ta'mirlash ishlarini olib borayotganimizda perforator degan uskuna bor. Perforator bu o'zining sirtga vertikal ta'siri bilan mashhur. Ya'ni uni effekti vertikal ta'sirida bo'ladi. Ya'ni mana bu sirt perforator mana yuqoridan pastga uradi. Albatta yon tomonga ham silkitishi mumkin, lekin asosiy zarbalar tepadan pastga bo'ladi. Shuni hisobiga qalin, baquvvat qobiqlarni ham yora oladi. Endi e'tibor bering, qizil ishtonni ishlash uslubi ham, ya'ni ozuqa olish uslubi ham bamisoli perforator uslubiga yaqin. Ya'ni u ham xuddi shu uslubdan foydalanadi. Aniqrog'i, perforator qizil ishton uslubidan foydalanadi. Chunki perforatorga qaraganda yaratgan Parvardigor qizil ishtonlarni, ya'ni qushlarni dastavval yaratgan. Shu bois ajab emaski, olimlar, bilimdonlar keyinchalik shu qushlarni qobiqga ta'siridan so'ng mana shu ixtirolarni amalga oshirishgan. Samolyotlar, uchoqlar ham xuddi shunday. Ya'ni qushlarni aerodinamikasiga asoslanib bu hammasi bunyod etilgan. Hozir mana vizual ravishda biz donxo'r hamda hasharotxo'r qushlarni tumshuq shaklidagi farqni bilib oldik. Demak, donxo'r qushlarning tumshug'i nisbatan kalta, yo'g'on, hasharotxo'r qushlarning tumshug'i uzun, nisbatan uzun va ingichka. Baliqxo'r qushlar ham uzun tumshuqqa ega, chunki suvning ichiga tumshuq kirish kerak, sho'ng'ish kerak va suvni qanchadir chuqurligida suzib ketayotgan, tez harakatlanayotgan hushyor baliqlarni o'sha soniyani o'zida tutib olish kerak. Bu albatta juda katta epchillik, mahorat va qaysidir ma'noda bilimni, tajribani ham talab etadi. Ana endi biz donxo'r qushlarni ko'rinishi, tumshuq ko'rinishi va hasharotxo'r qushlarning tumshuq ko'rinishini bilib oldik, lekin ayrim donxo'r qushlarning tumshug'i nisbatan ingichka bo'lishi va ayrim hasharotxo'r qushlarning tumshug'i nisbatan yo'g'onroq bo'lishi ham mumkin. Bu ham inkor etilmaydi. Lekin shu ko'rinishidan bir taxminan 30-40% ga biz aniqlashimiz mumkin. Tabiatda yurgan donxo'r qushmi yoki hasharotxo'rmi? Xo'p, uyda dastlab qaysi qushni parvarishlashni tavsiya qilardingiz degan savollar menga tashqarida ham Telegram tarmog'idagi shaxsiy xatlarimga ham bu savol juda ko'p tushadi. Kitobiy manbalarda ham o'zi chijikni tavsiya qilishadi. Chijikni ko'pchiligimiz bilamiz, tashqi ko'rinishini mana hozir siz tasvirda ko'rib turibsiz ekraningizda. Chijikni nari moddasidan rangdorroqligi bilan ajralib turadi. Ya'ni nar qush badanida yashil rangni ko'ramiz, sariq rangni ko'ramiz va yoshi kattaroq narlarni tumshuq ostida bir soqol namoroq ko'rinishi bor. Ya'ni qoraroq patlari bo'ladi tumshuq ostida va boshini tepa qismida ham bir bamisoli qora qalpoqchasi bo'ladi. Bu yoshi nisbatan kattaroq nar qushlarda. Moddalarining ko'rinishi odmigina, sodda ko'rinishga ega. Ularda yashil va sariq ranglar narlarnikiga qaraganda unchalik bilinmaydi. Lekin ozmuncha baribir sezilib turadi. Xuddi shu vizual ko'rinishni biz ko'kchumchuqlarda ham kuzatishimiz mumkin. Ya'ni ko'kchumchuq, xalq tilida zelenushka deb ataymiz. Bu ko'kchumchuqning nari sariq yashil ranglardan iborat, juda chiroyli. Moddasida esa sariq ham yashil ham rang uchraydi, lekin narnikiga qaraganda yorqinlik borasida u pastroq darajada turadi. Mana tashqi ko'rinishidan bildik. Endi savalarni ajratishimiz biroz murakkabroq. Bunda yanglishib qolish ehtimolimiz ham bor. Va shuni ham aytib o'tish kerak, qaysidir qushlarni yosh nari bilan yoshi katta moddasi bir-biriga yaqin ko'rinishga ega bo'ladi. Ya'ni juda yosh
moda bilan juda yoshi katta nar bir-biridan keskin farqlanadi ko'rinish bo'yicha. Lekin yoshi katta moda bilan o'rta yoshdagi nar qaysidir turlarda o'xshashib ketishi mumkin. Masalan, savalar, qora bosh sava bo'lsin, xoh bo'z bosh sava bo'lsin, ularni farqlash ba'zi paytda qiyin bo'ladi. Ya'ni farqini ajratishimiz uchun, nar modaligini bilishimiz uchun nafaqat ularning vizual ko'rinishi, balki yoshi ham ba'zida rol egallaydi. Men ham qush ishqibozi sifatida birinchi bo'lib, agarda siz yovvoyi qushlarni, sayroqi qushlarni uyda parvarishlamoqchi bo'lsangiz, chijikni tavsiya qilgan bo'lardim. Chijik donxo'r qush, uy sharoitiga juda tez ko'nikadi. Qafas borasida ham u qaysarlardan emas. Ya'ni o'rtacha hajmdagi qafas, taxminan uzunligi 35-40 santimetrli qafasda bemalol o'zini yaxshi his eta oladi. Lekin orasida albatta asov qushlar ham uchraydi. Har bir qushda o'zini fe'l atvori bor, har bir turga oid qushlarda. Qaysilaridir nisbatan yovvoshroq, qaysilaridir esa juda asov bo'ladi. Yovvoshrog'i albatta muloqot qilishga qulay bo'ladi. Keyin yana bir jihatini yodda saqlang. Qushni agarda xona sharoitida parvarishlaydigan bo'lsangiz, mana misol uchun mana hozir siz tasvirda ko'rib turibsiz, mana ortimda hozir akvarium, baliq, taxminan shu akvarium o'rnida deylik qafas turibdi. Siz shunaqa nuqtaga qafasni joylashga harakat qilingki, o'sha joyda maksimal darajada insonlarning harakati ko'p bo'lsin. Bu nima uchun? Shunda yovvoyi qush tezroq xonakilashadi. 1 kun, 2 kun, 3 kun, 1 hafta, 2 hafta, 3 hafta, 1 oy biroz bezovtalanishi mumkin, lekin keyinchalik oila, uy a'zolaridan u hech qanday bir ziyon ko'rmagach, albatta ko'nika boshlaydi. Va yoningizda keyinchalik bemalol o'z qo'shig'ini ijro etadi. Shu bois birinchi navbatda shu chijikni tavsiya qilishimiz mumkin. Chijik tabiatan yovvosh qushlarga kiradi. U tez orada xonaga o'rgana oladi. Ozuqasiga kelsak, har xil urug'lar bilan oziqlanadi. Kimdir kanareyka uchun ixtisoslashgan ozuqa bilan boqadi. Lekin yumshoq ozuqadan ham, ya'ni hasharotxo'r qushlarga berib turadiganimiz yumshoq ozuqadan ham ozgina haftada hech bo'lmasa 2-3 marotaba ozgina nohotdek bo'lak berib turganimiz albatta yaxshi, chunki yumshoq ozuqada mevalar bor va undan tashqari oqsil va vitaminlar bor. Sayrog'iga kelsak, chijikni sayrog'i soddagina. Ko'pchiligimiz eshitganmiz. Birinchidan, qo'shiq u darajada rang-barang emas. Ikkinchidan, qo'shiqda toza ohanglarga qaraganda g'ijir-g'ujur ohanglar bisyor. Uchinchidan esa qo'shiq u qadar baland yangramaydi. Ba'zi qush ishqibozlarga juda baland qo'shiq ko'proq yoqadi. Chijikda qo'shiq u darajada baland emas. Lekin uyingizda bir yoqimli, samimiy holatni yuzaga keltiradi, muhitni. Chijik albatta yoqimli qushlardan biri. Ana undan keyin nisbatan murakkabroq turdagi qushlarga o'tishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ozgina mustahkamlanib olganimizdan so'ng, ya'ni bu mavzuda tashbih bilan aytsak, oyoqqa turib olgach, keyinchalik biz bundan jiddiyroq qushlarga o'tishimiz mumkin. Masalan, deylik, savalar, undan murakkabroqlari kanaplyankalar. Bizni kanalimizni hamda o'zbek auditoriyasi bilan birga rusiy zabon qush ishqibozlari ham tomosha qilgani uchun har xil millat vakillariga hurmatimiz ifodasi sifatida 2 tilda olib borishga harakat qilamiz. Buni albatta tomoshabinlarimiz to'g'ri baholashadi degan umiddamiz. Дорогие друзья, так как наш канал наблюдают не только узбекскоязычная аудитория, но и русскоязычная аудитория. Мы, как всегда, стараемся в 2 языках это все вести, донести по мере возможности. Я сейчас рассказал уважаемым любителям птиц. Вот у нас очень много вопросов, ко мне лично задаются, и под видео появляется множество вопросов, связанные, вот скажите, пожалуйста, вот именно каких птиц мы можем содержать в домашних условиях? То есть вот человек, который еще не содержал птиц, но он хочет какую-то дикую певчую птицу завести, и вот не знает, с какой птицы начать. И вот по этому вопросу они спрашивают советы. Я по мере возможности на этот вопрос отвечу именно классическим образом. Во многих литературах о содержании певчих птицах
предлагается чижик. Это одна из самых неприхотливых птиц, то есть удобная в содержании. Во-первых, у птицы размер приятный, не совсем большой, не совсем маленький. И птица быстро привыкает к человеку, относительно быстро. И окрас у нее тоже довольно-таки приятный. Отличие самца от самки, то есть половой диморфизм у них имеется. Самец, значит, выглядит более ярче, у него желто-зеленый окрас, черная шапочка, у более взрослых самцов черненькая бородочка, а самки более скромно окрашены, у них малозаметный желтый и зеленый цвета, но они тоже привлекательные. Поют, для песни содержат самцов. Песенка простенькая, вы можете в интернете прослушать песню, то есть очень множество видео можно увидеть в YouTube. Песенка у чижа простенькая, не совсем интересная для профессиональных таких людей, которые прям, они профи в этом деле и уже содержат насекомоядных птиц, как дрозды, соловьи. То есть для них чижик может быть более простая птица, но для начинающих, я думаю, это самое нужное. После чижика можно посоветовать щегла, например, черноголового, седоголового. Тоже неприхотливая птица, быстро привыкает, к корму быстро привыкает. Очень приятная в содержании, да и песенка неплохая, и окрас хорош. Еще, кстати, вот в эту минуту хочется добавить, многие задают вопрос, вот как отличить самца щегла от самки? Вот есть ли вот какие-то вот четкие обозначения, да, вот однозначные, чтобы никаких колебаний не было, что вот именно по этому параметру можно точно сказать, что вот этот щегол, хоть и молодой, 100% самец, а вот этот щегол, вот хоть и старая особь, но все-таки это 100% самка. Я думаю, такого определителя, наверное, нет. Визуально я имею в виду. Конечно, через ДНК это все можно решить, но визуально, наверное, все относительно. Даже по клоаке это все относительно. Во-первых, у человека должен быть чуткий взгляд, чтобы по клоаке определить четко, самец или самка. Для этого человек должен иметь многогодовой опыт. Десятки лет он должен провести в лесу, скажем, в саду, там, пересмотреть очень много видов птиц в весенний период, в осенний. И вот по клоаке, может быть, определить вот в этот момент. Но обычные любители, наверное, затруднятся определить. А в окрасе не всегда мы отгадываем. То есть, например, скажем, взрослый самец щегла и молодая самка, вот они действительно контрастируют. То есть у взрослого самца щегла маска заходит за глаз, да, хотя иногда у самок тоже она может за глаз зайти или прям посередине глаза пройтись. И у взрослого самца говорят, что надклювья, вот где клювик и прям надклювья, можно сказать ноздри, да, вот в этой части мелкие нежные перышки цветом темноватые такие, ближе к черному. Не такие светло-серые или седые, нет, а именно черные. Вот говорят, что у самцов вот это есть. Но мы иногда видели с серой ноздри, но это оказывались не самки, а самцы. То есть я думаю, что точно тут определить сложновато. Конечно, по песне мы можем определить, но если когда нет песни, и у нас под рукой, скажем, взрослая самка щегла и молодой самец щегла, то здесь, я думаю, немножко сложновато будет. Хотя вы можете под видео написать свои мнения, может у кого-то есть какие-то свои мнения по этому поводу, может кто-то знает еще другие определители, кто-то говорит, вот плечевая часть, вот плечевые перья у щегла, вот у самца, вот эта часть черная, говорят. Прям черно-черная, контрастирующая. А у самки она вот коричневатая. Ну, еще раз мы подчеркнем, что у молодых птиц, у молодых самцов может быть коричневатый будет окрас. То есть не совсем темный. Поэтому многое зависит еще от возраста птиц, еще от времени года, потому что ближе к брачному периоду мы знаем, что многие птицы надевают свой брачный наряд. То есть они становятся еще ярче. Например, вот каменные дрозды, синие каменные, пестро-каменные дрозды. Вот эти птицы в апреле, в мае, они прям разгар у них красоты. Они надевают такое классное оперение, что прям загляденье.
Блеск прям. А вот после уже летней линьки, у них уже все, выводок есть, после летней линьки, то есть футбольный мячик, красивый футбольный мячик уже как бы сдувается. И окрас они более-менее теряют. И на следующий год до гнездового периода, то есть перед гнездовым периодом, они начинают обратно обретать свой вот этот классный яркий окрас. И это у многих птиц, у многих видов птиц такое случается. Вот и щеглы, например, ближе к февралю, в марте, а у них вот эта красная маска, она становится визуально еще насыщеннее. Мы можем это все понаблюдать, посмотреть. Вот в России очень много любителей, которые содержат в домашних условиях щеглов. Вот у них есть возможность прям перебирать сотнями, смотреть, как, что, где, какая разница. То есть вот это все можно визуально наблюдать. Это, конечно, отдельная наука, это очень интересно. Все же мы вернемся к нашей основной теме. Так, с какой птицы можно начать? Ну, по книжкам, и лично я тоже думаю, что из диких птиц, наверное, новичкам посоветовать чижей, из зерноядных, я имею в виду. Потом можно щеглов подержать, потом коноплянок. Конечно, коноплянки, они строже, они более требовательные. Вообще, любая птица, любая живность, она очень требовательная и всегда требует бдительности от нас. То есть вот этого определенного внимания, концентрации, то есть вот это все у них было вовремя вода, вовремя корм. Особенно насекомоядные птицы, они очень иногда мелкие птицы, да, очень сложные в содержании. Но об этом мы, наверное, чуть позже поговорим. Сейчас вот из тех видов птиц, которых мы можем посоветовать новичкам, то есть для стартового содержания, это, наверное, будет чижик и щегол, скорее всего. И клеточки средние можно для них, например, 40-45 сантиметров, 35 может быть. Если у кого-то 60 сантиметровые клетки, то тоже нормально. 2 жердочки устанавливаем. И жердочки обязательно с ветвей деревьев. Еще лучше будет, если плодовые деревья. Ну, как это получится? Из черемухи можно, из брусники, из веточки можно, или же из боярышника, там, не знаю, у нас, например, тутовое дерево очень много растет, мы часто пользуемся. И ни в коем случае не надо отделять кору. То есть только промыли немножко тепленькой водой, просушили, установили 2 жердочки, но нужно жердочку так установить, вот торцовая часть клетки, вот жердочка. Когда птица на нее садится, чтобы она не должна хвостиком доставать до торцовки. Иногда мы видим, что жердочка слишком сближена к торцовке, и птица просто подметает боковую часть клетки, и она теряет эстетичность, вот этот вид она теряет. Поэтому чуть-чуть, сантиметр-полтора нужно оставлять место. И желательно нужно так установить 2 жердочки, чтобы из первой жердочки, когда птица будет перепархивать на вторую жердочку, чтобы не перепрыгивала птица, а хотя бы несколько раз спорхнула, хотя бы несколько раз крылышками она помахала. Это для плеч будет очень полезно. Для этого нужно выбирать, ну, чуть такие просторные клетки. Например, для чижа, для щегла, коноплянки, я думаю, примерно клетка 50-60 сантиметровая будет очень классная. Muhtaram do'stlar, mana biz hozir bilib oldik, qisman bo'lsa-da, endigina uy sharoitida yovvoyi qushlarni parvarishini boshlamoqchi bo'lgan insonlar qanday qushlardan boshlashi mumkin? Chижик, savadan boshlashimiz mumkin. Men bu boshlanishlaringizda faqatgina muvaffaqiyat tilayman. Albatta ozuqaviy ratsionlari bilan yaqinroqdan tanishib oling. Boshqa shart-sharoitlari bilan ham yaqindan tanishing, chunki har bir jonzotni uy sharoitida parvarishlashimiz bizdan katta mas'uliyat, mehr, e'tiborni talab etadi. Deraza ortida yurgan qush bizga bog'liq emas, lekin deraza ortidan biz tomonga qush o'tdimi, demak u bizning yelkamizda, bu uvoqqina omonatjon bizning zimmamizda, ya'ni bizni qo'limizga qaram maqtal bo'lib turadi. Shu bois imkon doirasida insoniyligimizni yo'lga qo'yib, uni chiroyli shaklda parvarishlashimiz kerak bo'ladi. Hammaga e'tibori uchun tashakkur. Biz albatta kelgusida ham shu loyihani davom ettirishga harakat qilamiz. Agarda sizlarda qandaydir yana boshqa savollar bo'lsa, qaysidir turdagi qushlar haqida bizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Albatta bilimimiz doirasida javob beramiz, lekin bilganimizga qaraganda bilmaganlarimiz bisyor. Всех благодарим за внимание, приятного просмотра, желаем ваших
начинаниях, в содержании певчих птиц, всяческих благ. Самое главное, крепкого здоровья вам и вашим пернатым друзьям. Удачи, друзья! Омон болиң, азизлар!